Bizani Belam Carpet House do'konimiz hali ham ish faoliyatida. Agar xonadoningiz uchun bir-biridan chiroyli va shinamgina gilamlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizani Belam gilamlar do'koniga tashrif buyuringlar. Bizda 24/7 ish faoliyatini yo'lga qo'yganmiz. Bemalol xohlagan vaqtingiz telefon qilib, "Uka, men gilam olishim kerak" desangiz, bo'ldi, do'konimiz sizlar uchun ochiq. Bir-biridan chiroyli bo'lgan mana bu дорожка lar, gilamlar sizlarni kutib turibdi. Xohlasangiz Samarqand, xohlasangiz Eron, xohlasangiz Turkiya gilamlaridan xarid qilsangiz bo'ladi. O'zingizga yoqqan, ma'qul bo'lgan, xohlagan gilamingizni tanlang va bizni bolalarimiz uyingizga chiroylikkina qilib to'shab beradi. Xizmatlarimiz ma'qul bo'lsa, bitta layk bosing, yoqmasa yana bitta layk bosing. Bemalol kelaverasizlar, biza hali ham ish faoliyatidamiz.